Mana shu daraja yetib kelishimga uchta narsa juda ham katta yordam bergan. Birinchisi, o'zimni sohamni yaxshi bilishim. Mani soham ingliz tili o'qituvchisi. Ingliz tili ustida tinimsiz ishlaganman, IELTS 8.5 ball olganman, o'qituvchi ustida ko'p ishlab, tajriba olganman. Hozir mana shu narsa sohamni yaxshi tushunishim biznesimni yo'lga qo'yishimga katta yordam beradi. Hozirgi biznesim ingliz tili bo'yicha onlayn maktab. Aynan o'zimni sohamga yo'naltirilgan biznes bo'lganligi uchun uni tushunishim va boshqarishim menga oson. Ikkinchidan, faqatgina o'zimni soham bilan cheklanib qolmasdan, tinimsiz yangi narsalarni, yangi bilimlarni o'rganganman va hozir ham o'rganaman. Misol uchun, moliya bo'yicha, marketing bo'yicha, YouTube sahifasini yuritish, Instagramda blog yuritish, komanda tuzish, uni boshqarish va hokazo. Va uchinchidan, shunaqa xarakterim bor, bitta ish boshladimmi, albatta o'shani oxirgacha olib boraman. Menda ham qo'rquv bo'ladi, menda ham hayajon, ikkilanishlar bo'ladi, lekin mana shu qo'rquvlarga qaramasdan va'da berdimmi o'zimga, boshladimmi, yig'lab bo'lsa ham, qiynalib bo'lsa ham oxirgacha olib boraman. Mana shu uchta narsa shu darajaga yetib kelishimga katta yordam bergan.